Ertalab eshikka chiqsam, kechagi shamoldan hovlidagi hamma narsa eshigim tagiga to'planib qolgan ekan. Choyni ichdim-da, yig'ishtirishga tushdim. Hovli uyda yomg'ir yog'ib, shamol bo'lsa tamom. Tingandan keyin ancha ish to'planib ketadi. O'tlar ham yomg'irdan keyin yugurib chiqishadi. Tashqarini yig'ishtirib kirib, oshxonada ham ozgina ish qildim. Yerga solingan gilam poloslarni uborka payti olib chiqib tashab, tagiga linoleum solib qo'yganida muzdekkina turadi deb, chunki obeddan to kechki 5-6 gacha oshxonaga quyosh tushib turar edi. Lekin shunaqa bo'lsa ham beton baribir zax bo'lar ekan. Ish qilsam oyog'im sovqotib ketadi. Hali belgilagan ishlarimni qilib bo'lmasimdan bir pasta obed bo'lib qo'ygan ekan. Chuchvaraga harakat boshladim. Kech qolib bo'lsa ham soat 1-2 ga pishirib oldim. Qishloqdagi qizlarida bugungi kunidan kichik bir parcha edi bu. Sizga qishloq hayotidan aynan nimalar qiziq, kommentariyaga yozib ketinglar. Shunga qarab sizlarga videolar tayyorlashga harakat qilaman.